Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Nevralgiyada yarim kilogram limon, yarim kilogram asal, 3 osh qoshiq o'rik mag'zi olinadi. Limonni po'sti bilan qirg'ichdan o'tkazing. Asal va o'rikning yanchilgan mag'zi bilan bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtiring. Kuniga 1 osh qoshiqdan 2 mahal. Ertalab va kechqurun 4 hafta davomida qabul qiling. Nevrosteniyada 2 osh qoshiq limon sharbati, 1 osh qoshiqdan oddiy arslon quyruq o'ti, valeriana ildizi va ildiz poyasi, ukrop va zira urug'i, 1 stakan suv olinadi. Aralashma ustiga qaynagan suv quyib, limon sharbatini qo'shib, 1 soat tindiring. So'ngra suzing. Issiq holda yarim stakandan kuniga 3 mahal, oxirgisini uyqu oldidan iching. Nevrozda yarim stakan limon sharbati, 4 osh qoshiqdan xushbo'y limonot, arslon quyruq o'ti va maymunjon bargi, 1 litr suv olinadi. O'tlarni qaynoq suvga botirib, 2-3 soat berk idishda tindiring. Susib sovutgach, limon sharbatini qo'shing. Yarim stakandan kuniga 4 mahal, ovqatdan 1 soat keyin iching. Salomat bo'ling!